Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Vashington choyxonasi dasturining navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bugun bizning ko'rsatuvimizda O'zbekistondan maxsus mehmon bor. Bahriddin Chustiy, mashhur oshpaz, ijtimoiy tarmoqlarning yulduzi. Bahriddin, dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat taklif uchun. Ko'rsatuvimizning nomi Vashington choyxonasi bo'lgani bilan sizning oldingizga bir choyxonaning bir taomlarini tortiq qila olmadik. Buning uchun uzr so'raymiz. Hech qisi yo'q. Lekin umid qilamizki, choyxonadek bir yaxshi suhbat bo'ladi. Albatta. Eng asosiysi nima deydi? Ma'naviy ozuqa deydi. Xuddi shunday. Mana sizning Amerikaga tashrif buyurganingiz haqida kutilmaganda yaqinda eshitib qoldik. Qanday shamollar uchirdi? O'zi anchadan buyon niyat qilingandi. O'tgan yil o'zi aslida kelish niyati bor edi. May oyida viza olindida va o'sha may oyida aksiga olib bizning o'sha kitob taqdimotimiz to'g'ri kelib qoldi. Shu yuzdan shuning uchun safar mayda kerak bo'lgan safarimiz ortga qoldirildi. Undan keyin iyun oyida o'sha New Yorkdagi Fancy Food show festivali bo'lish kerak edi. O'sha restoranga o'zimiz sohamizga aloqador va u ham qoldirildi. Sababi London safari oraga qo'shilib qoldi. Undan keyin Guinness oshi va hokazo. Xullas shu yanvarda, fevralda azizgina bo'lsa ham qo'l bo'shlik bor edi va shundan unumli foydalanish maqsadida va qolaversa bir qancha yaxshi insonlarni taklifi, o'sha Maqsad akani o'sha takliflari bilan bir xizmat safari, qolaversa ozgina sayohat, ham tijorat deganlardek keldik. Ko'pchilik uchun Amerikaga kelish orzu, lekin sizda bu imkoniyat bo'lgani bilan boshqa loyihalar, ishlar bilan buni ortga surib keldingiz va demak hozir imkoniyati bo'ldi kelishni. Shunaqa. Demak, mana sizni O'zbekistonda ko'pchilik Chustiy taxallusi bilan taniydi va Chustiy oshxonasi nomli restoraningiz, oshxona mashhur bo'lgan. Amerikada ham Chustiy brendini yoyish niyatingiz bormi? Balki biznes ochish niyatlaringiz bordir. O'zi aslida ilk harakatlarni boshlaganimizda, ilk faoliyatni boshlaganimizda boshlashimizdan oldinroq, aniqrog'i bir qancha shaharlarda, boshqa bir davlatlardan takliflar bo'lgan. Biz ko'p narsalarni ortga surib turgan edik. Sababi avval nima deydi? Eksperimentalni deydi-ku, tajribani avvalo O'zbekistonda, Toshkentdan boshlasak va undan so'ng qolgan bir kerak bo'lsa boshqa davlatlarga, boshqa bir shaharlarga chiqish imkoni bo'ladi degan niyat bor edi. Albatta har bir men nazarimda oshpaz yoki bir restorator katta bir davlatlarda, katta bir shaharlarda, megapolis shaharlarda o'z, misol uchun deylik, oshxonasini yoki bo'lmasam o'z ishxonasini bo'lishni niyat qiladi. Jumladan biz ham. Demak, niyat bor. Yo'q emas. Shuni o'rganish uchun, demak, tashrifingizdan maqsadlardan biri ham shu bozorni, bu yerdagi biznesni o'rganish. Eng avvalo biroz malaka oshirish, qolaversa nima deydi? Malaka oshirish, ma'lumot almashish, o'rganish, qolaversa bir qancha yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurdik. O'sha restoran masalasida, restoran ochish keyinchalik qanchalik imkoniyatga ega, imkoniyati bor yoki yo'q. Qolaversa bir qancha yaxshi niyatlar ham niyat qilganmiz. Shu may oylarida Amerikada agar kerak bo'lsa shu Manhattan'da bir yaxshi bir o'zbek oshxonasiga oid bir yaxshi bir tadbir qilish niyatimiz bor. Xudo xolasa. Yaxshi insonlarni dastagi, ko'magi. Bu tadbir tashkilotchisi kim? Endi birgalashib qolamiz, xudo xolasa. Bir qancha akamiz bor bu yerda, misol uchun tashkiliy ishlarga bosh-qosh bo'lib turgan Maqsad akamiz bor. Juda bir faol. Qolgan masalalarni ko'proq endi o'sha Toshkentdagi o'zimizni do'stlar, og'aynilar. Demak, bu tadbirda O'zbekiston taomlari, o'zbek milliy taomlari taqdim etiladi. Asosan shunaqa. Ko'rgazma sifatida. Shunaqa. O'zbekistonda nima gap? Oshxona bizneslari qanday ketyapti? Yaxshi, zo'r, ajoyib. Kundan kunga endi har bir haligi o'zbek naqli bor, har yeri qilma orzu, har yeri bor toshi tarozi degandek, har bitta sohada o'ziga yarasha past balandliklari, misol uchun qiyinchiliklari bor. Lekin o'ylashimcha shu qiyinchiliklarni to'g'ri yo'lga qo'ysa yoki bo'lmasa qiyinchiliklardan
qo'l tashlamasdan ishni davom ettirsa, nazarimda xudo xolasa kamolatga har bir inson, har bir soha vakillari erishadi deb umid qilaman. Soliq va boshqa tekshiruv idoralari ko'p tekshirib, ortiqcha bosh og'riq qilishmaydimi? Yo'q. Bundan hech qanaqa bu masala misol uchun shaxsan bizda azaldan demayman, shu so'nggi 3-4 yilda bo'lmagan, nazarimda hech qanaqa bir an'analar yo'q. Oxirgi 1 yilda O'zbekistonda o'zgarishlar ko'p, yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Umuman biznes muhiti ham yaxshilanyapti deb aytishyapti. Siz sezdingizmi buni? Albatta. Hozir juda ham bir imkoniyatlar yaxshi yo'lga qo'yilgan, nazarimda bundan va faqat to'g'ri va unumli maqsadda foydalanish kerak, nazarimda. To'g'ri maqsadda unumli foydalanish lozim. Yaqinda Toshkentda eng ko'p va eng katta qozonda osh qilish bo'yicha loyiha bir bo'ldi va Guinnessning rekordlar kitobiga bu demak loyiha kirdi. Nega aynan osh qilish bo'yicha mana shunday loyihani boshlashga qaror qildingiz? O'zi bu narsani ijtimoiy tarmoqlarda yozganmiz. 2011-yildan buyon targ'ib qilamiz. Nimaga osh deganda eng avvalo o'zbek oshxonasi deganda eng avvalo fikrga keladigan narsa bu osh. Qolaversa, osh qilishdan maqsad bu narsani o'zi aslida shu tarixda bizdan oldingi avlod oshpazlar ham urinib ko'rishgan. O'sha rahmatli Rasul oshpaz sulolasini vakillari Xudoyberdi Rasulov, Rahmonberdi Rasulov, Egamberdi Rasulovlar boshchiligida 76-yillari, 80-yillarda va adashmasam 62-yillarda bir uringan ekan. Tarixda 3 marta urinishgan va bu narsani o'sha paytda amalga oshirish imkoniyati bo'lmagan. O'shaning uchun bu narsani amalga oshirishdan maqsad eng avvalo o'zbek oshxonasini shu shoh taomi bo'lmish palovi kiritish bo'lsa, qolaversa bizdan oldingi avlod egalarining niyatlarini amalga oshirish. Bu qanchalik muvaffaqiyatli amalga oshdi? Biz kutganda xabarimiz bor, shu Guinness rekordlar kitobidan maxsus komissiya keldi. Ular demak ro'yxatga olishdi. Haqiqatan ham rekord o'rnatilganini, shunday bo'ldimi? Albatta. Bu kutilgandan ham a'lo darajada o'tdi. Sababi rostini aytaman, bu narsani eng avval harakat qilganimizda o'sha iyun oyi edi. Tadbirga 2 oy oldin harakat qilgan, lekin qisqa 2 oy ichida bu loyiha amalga oshirishiga o'zimiz ham ishonmagan edik. Lekin bunda tadbirda bosh qosh bo'lgan o'sha milliy telekanal mutasaddilar rahbarlarini boshchiligida bo'lgan narsa, lekin 2 oy ichida hammasi bir chiroyli tartibda o'tdi, lekin so'nggi 2-3 oy ichida o'ylashimcha salkam bir 3-4 yilga qaradim deb hisoblayman. Sababi juda ham bir stress, juda ham mana shunaqa mas'uliyat, kechalari uxlamasdan yozuvchi yoki kerak bo'lsa maslahat, mashvarat bo'lar edi. Lekin natija biz kutgandan ham a'lo. Oshning mazasi-chi? Kutilgandek haqiqiy osh bo'ldimi? Oshni 2 marta qildik. Xabaringiz bo'lsa, birinchi marta repetitsiya bo'lgan. Bu birinchisi o'sha qozon quyib bergan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati hududida bo'ldi. U paytda 6 tonna 155 kilo chiqdi birinchi oshimiz. Ikkinchisi 7 tonna 360 kilogram bo'ldi. Tan olish kerak, ikkinchisi birinchisiga nisbatan a'lo darajada bo'ldi. Ya'ni haqiqiysi. Birinchisida biroz past balandliklar bo'lgan. Osh misol uchun yeb bo'lmaydigan darajada deyolmayman, lekin zo'r. Hammasi misol uchun oshpaz nuqtai nazardan yoki bo'lmasa sohani vakili nuqtai nazardan farqini sezildi. Sababi u yerdagi o'sha aynan qilishimizdan maqsad biz kamchiliklarni bilib olish uchun edi. Lekin ikkinchisi juda ajoyib chiqdi. Shu loyiha ortidan tanqidiy gaplar ham bo'ldi. Ya'ni o'zbeklar osh qilishdi, choyxonaga borishdi birinchi o'rinda, lekin boshqa sohalarni eplasha olmaydi degan gaplar bo'ldi. Siz nima deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham biznikilar uchun qorin to'ydirish eng muhim masalami? Yo'q, endi bu narsani men o'zimga ham juda ko'p yozishdi. Rosti goh paytlarda biroz xafa bo'lgan joylarimiz ham bo'ldi. Lekin xulosa nuqtai nazardan aytmoqchi bo'lgan shuki, oshpazlardan misol uchun oyga uchish talab qilmaslik kerak. Misol uchun boshqa sohada ilg'or bo'ladigan bo'lsa, hamma o'zini ishini qilsin. O'sha soha vakillari ilg'or bo'laversin. Hech kim ularga taqiq yoki bo'lmasam tazyiq o'tkazayotgani yo'q. Bemalol
xohlagan odam, masalan, hech mahal men borib etik tiksam, etigi rasvosini chiqarishim aniq. Yoki bo'lmasam deylik boshqa bir soha vakillarini rivojlantirish, qurilish, arxitekturaga men aqlim yetmasligi aniq. Eng zo'r arxitektura binolarini oshpaz qurmaydi. Oshpaz oshpazligini qildi. Jumladan boshqa soha vakillari ham. Siz oshpazsiz va o'z sohangizda o'zbek taomini butun dunyoga olib chiqdingiz. Boshqa sohadagilar ishini eplolmayotgan bo'lsa, siz mas'ul emassiz. Shuni aytmoqchisiz. Shunaqa. Endi eplolmayotgan deyish biroz qo'pol chiqishi mumkin, lekin shu yangilik bir narsa qilishsin. Misol uchun o'z sohada kamolotga erishishga har bir soha vakili haqli deb bilaman. Umuman taomlanish sifatli yoki to'yimli ovqat yeyish bir madaniyati, o'zbek madaniyatini bir qismi deb o'ylaysizmi? Ovqatga e'tibor berish bizda shunaqa boshqa xalqlarga qaraganda balki ko'proqmi? O'zbek oshxonasini oladigan bo'lsak, o'zbek oshxonasi o'zi oshxona ikki turga bo'linadi. Ikki turga. Biri misol uchun deylik uy taomi, ikkinchisi restoran taomi. O'zbek oshxonasi o'sha aynan uy, xonadon taomi. Misol uchun uy ruschalab aytgan домашняя кухня, restoranная кухня deylik. O'sha o'zbek oshxonasi aynan uy taomi bo'lgani uchun ko'proq yaqinlar bilan, oila davrasida, do'st, yori, birodarlar bilan birga taomlanish azaldan urf bo'lgan. O'zbek oshxonasi, o'zbek taomi avvalo oilaviy taom hisoblangan. Hozirgi kunga kelib, misol uchun bu soha vakillari ozgina harakati bilan hozirgi kunda endi sekin restoran darajasiga olib chiqib, ba'zi bir joylarda o'zgartirishlar kiritib, yangi bir darajaga olib chiqilmoqda. Bu taomni taqdimoti nuqtai nazarda aytilyapti, lekin taomlanish borasida avvalo o'sha azaldan qandoq bo'lsa, shundoq turibdi. Endi ba'zi bir joylarda istisno tariqasi bo'lishi mumkin. Deylik, jamoat joyida qo'l bilan osh yeyish biroz erish tuyulishi mumkin. Yoki bo'lmasam qo'l bilan sho'rva ichish biroz erish tuyulishi mumkin, lekin bu degani madaniyatli va madaniyatsiz degani emas nazarimda. Demak, oilasida, yaqinlari bilan uyda ovqatlanishga o'rgangan o'zbek xalqi restoranga borish odati ular orasida qanchalik urfga aylanyapti? Kun sayin ortib bormoqda. Sababi ba'zi bir holatlarda, endi ko'p holatlarda deylik, har kim, misol uchun erkaklar ko'pincha ko'chada va hokazo mehnat bilan xizmat safari, albattaki uyga borishga vaqt topolmaydiganlar albatta ko'chada ovqatlanadi. Oilasini xursand qiladiganlar olib kelib restoranda ovqatlantiradi. Lekin kun sayin o'sha ochilayotgan restoranlarning ko'pligidan kelib chiqqan holda o'sha bunga kundan kunga talab va ehtiyoj ortmoqda. O'zbek taomlari menyusiga qarasak, masalan, osh. Eng zo'r osh odatda yog'li, bir to'yimli osh hisoblanadi. Lekin yog' bu borgan sari mana hamma joyda ma'lum bo'lib boryapti, sog'liq uchun eng zararli bir tarkibiy qismlardan biri. O'zbek milliy taomlari sog'liq uchun zararliroq deb o'ylamaysizmi? Yo'q, endi oshni bir necha turlari mavjud. Oshni hududga bog'liq ham bo'lish kerak. Misol uchun vodiy taraflarda, misol uchun biz tug'ilib o'sgan joylarda, vodiylarda darhaqiqat osh biroz yog'liroq, biroz misol uchun qo'y go'shtiga bo'ladi. Shu mahalliy aholini ijtimoiy kelib chiqishi, misol uchun deylik, nima deydi, muhitidan, ob-havosidan, muhitidan, misol uchun talabdan kelib chiqqan holda xuddi shunaqa bo'lgan. Toshkentga kelganda biroz nima deydi, darajasi kamayadi. Yog'sizroq, biroz dietический deydimi, nima deydi, parhezgor. Parhez taomiga yaqinroq. Buxoro, Xorazm tomonlariga borsangiz, u yoqda umuman parhezli oshlarga duch kelasizda. Men aytmoqchi bo'lganim, har bir viloyatda o'ziga xos oshlari bor. Demak, o'sha regionlarning muhiti buni ko'taradi. Organizm uchun unaqa zarar yo'q demoqchimisiz? Yog'li ovqatlar masalan o'sha hududlarda. Endi insonni zarar emasligini bilish kerak-da. Misol uchun kimgadir qazi foydali bo'lsa, kimgadir zararli bo'lishi mumkin. Har bir inson o'zini organizmidan, misol uchun deylik, men dukkakli narsalarni kamroq yeyishim kerak, sababi menga zararli. Lekin kimgadir dukkakli narsa foydali bo'lishi mumkin.
Bu degani, misol uchun, menga dukkakli narsa zararli deb butun boshli dukkakli o'simliklarni ga boykot e'lon qilish menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Masalan, umuman Amerikada, G'arbda va rivojlangan jamiyatlarda hozir bir taom yoki qanaqadir yegulikni reklama qilishsa, ular yog'i kamroqligi bilan maqtanishadi yoki shakari yo'qligi bilan maqtanishadi. Chunki bular sog'liq uchun zararli bo'lgan bir o'sha ozuqa hisoblanadi. Shu ma'noda o'zbek taomlarining tarkibini yoki qanaqadir shu ichidagi ozuqa miqdorlarini kamaytirish payti keldi deb o'ylamaysizmi? Qanaqadir shunga sizlar e'tibor beryapsizlarmi? Albatta. Misol uchun, eng avvalo oshpaz taom tayyorlayotganda kelayotgan xo'rrandani kim ekanligini taxmin qilgan holda yoki bilgan holda tayyorlash lozim. Ya'ni talabga qarab. Misol uchun, men deylik vodiyga borib xorazmcha osh qilsam deylik, xorazmcha oshni hech kim yemasligi mumkin. Yoki deylik Hindistonga borib mol go'shtidan kabob qilib bersam, kabobni hech kim yemasligi mumkin. O'shaning uchun eng avvalo iste'molchini talabini bilgan holda, o'rgangan holda tayyorlash lozim. Misol uchun, keladigan mehmon, albatta menga keladigan mehmon, restoran keladigan bo'lsa, vodiydan mehmon keladigan bo'lsa, unga bir boshqacha podxod, boshqacha yondashuv bo'lishi kerak. Keladigan mehmonlarni kontingentni men tanlayotganda ko'proq Yevropa yoki bo'lmasam boshqa bir chet elliklarga mo'ljallagan bo'lsam, o'shanga yarasha yondashuv bo'lishi lozim. Menyuda demak har bir o'sha mijozga qarab mos taomlar bor, parhez taomlar. Yo'q, bu narsani deylik, eng avvalo restoranni nima deydi, yo'lga qo'yishda yo'nalish tanlab olinadi. Meni kelayotgan mijozlarim kim bo'ladi? Kimlar uchun men tayyorlayman degan savolni oldinga qo'yish kerak. Agar mahalliy aholi uchun bo'lsa, unga menyuni o'sha mahalliy aholiga moslashtirib qilish kerak. Agar kelayotgan mijozlarni menga chet elliklar kelish kerak yoki bo'lmasam, misol uchun boshqa palon joylardan odam kelish kerak desa, shunga qarab menyu tuziladi odatda. Demak, o'zbek milliy taomlari, mana shu yog'li, to'yimli taomlar Amerikada ham muvaffaqiyat qozonadi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Boya aytganimdek, bu yog'i ijtimoiy istagini va mahalliy aholini muhitini xullas o'rganib chiqqan holda o'shalarga moslab berish kerak. Agar men Hindistonga borib, Hindistonda mol go'shtidan osh qilib bersam, hech kim yemasligi. Ayni ovqatni masallig'ini o'zgartirish kerak. Masallig'ini emas, misol uchun deylik, ba'zi bir kilokaloriyalar dedik-ku yuqorida, misol uchun kerak bo'lsa ozgina yog'ini qisqartirish kerak, kerak bo'lsa ba'zi bir narsalarda, misol uchun qo'shni Qozog'iston hududida ziravorni kam iste'mol qiladi. Aynan zirani. Kerak bo'lsa o'sha yerda zirani kamroq solishadi. U yerda go'sht ko'proq. Lekin o'sha taomni mashhur qilgan o'sha maza, o'sha ta'm chiqadimi bu o'zgarishlar? Endi ma'lum bir miqdorda bu yuqorida aytib o'tganidek, mahalliy, aynan o'zbek shu uchun ozgina farq bo'lishi mumkin ta'm jihatdan. Lekin unaqa sezilarli darajada emas, lekin sog'inchda yurgan o'zbekka o'sha ozgina ta'mi unchalik bilinmaydi. Haligi. Demak, bozorga qarab o'zgarishga majbursiz. Albatta. Mana siz Amerikadasiz hozir, bu yerda ishonchim komil, restoranlarga bordingiz, u ishlash tartiblarini o'rgangan bo'lsangiz kerak. Umuman Amerikadan aynan shu restoran, oziq-ovqat yoki xizmat ko'rsatish sohasida nimalarni o'rganish kerak? Yoki o'rganish mumkin? Bu yerda restorandan ko'ra ko'proq katta magazinlarga, o'sha aynan o'sha restoranlarni xizmat ko'rsatadigan magazinlarga kirdik. Katta nima deydi, market deydimi, ish qilib xullas o'sha restoranlarga oziq-ovqat yarim mahsulotlar yoki bo'lmasam sabzavot, meva sabzavotlar yoki go'sht mahsulotlarini yetkazadigan ko'proq o'sha katta rasta, katta bozorlarga kirdik. Sababi aynan o'sha mahsulotlar ko'pi bizlarda bo'lmaganligi uchun o'sha mahsulotlarni qanchalik olib borish yoki boshqa mahsulotlarni qilib ko'rish, taomlarni eksperiment deydi-ku, qilib ko'rish istagi ko'proq bo'lgani uchun ko'proq o'sha joylarda. Demak, bu yerda restoranlarni o'sha kerakli masalliqlar, o'sha mahsulotlar bilan ta'minlab berish xizmati yaxshi yo'lga qo'yilgan. O'zbekistonda ham shuni tatbiq etish kerak, shunga o'xshagan. Shunaqa. O'shanga men endi oddiy misol uchun оборудование o'zbekchasiga jihozlar, misol uchun oshxona jihozlarini deydigan bo'lsak, misol uchun gaz plitasi yoki bo'lmasam duxovka va hokazo narsalarini bir yaxshi, misol uchun taqqoslaganda sifat jihatdan ham, narx jihatdan ham ancha narxi arzon, lekin sifati ancha yuqori ekanligiga misol uchun amin bo'lmoqdamiz. Agar o'sha narsalarni xudo xolasa keyingi bir loyihalarda bu yerdan olib ketib yoki ishlatish yoki bo'lmasa shu narsalarni tatbiq qilish imkoni bo'lsa, bundan faqat xursand bo'lamiz.
O'zbekistonda restoran biznesidan boshqa yana nima faoliyatlar bilan mashg'ulsiz yoki shug'ullanasiz? Bilamiz, ijtimoiy tarmoqlarda Endi faolsiz. ijtimoiy tarmoqsiz hayot bo'lmay qoldi. Oxirgi paytlar ayniqsa o'sha biznes nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, albatta ijtimoiy tarmoqlarni o'rni, ahamiyati juda ham bir muhim. Sababi shu kunga kelishimizda ijtimoiy tarmoqlarni yoki bo'lmasam virtual hayotni ozmi ko'pmi hissasi juda bor bo'lgan. Ya'ni foydasi bor demoqchiman. Qolaversa zamonaviy oshpazni, men oshpazlikni hazillashib doim aytaman, zamonaviy oshpazni bir qo'lda kapkir bo'lsa, ikkinchi qo'lda albatta bir planshet yoki telefon bo'lishi kerak deb hazillashamiz. Endi ijtimoiy tarmoqdan tashqari o'tgan yili o'shani kitob taqdimoti bo'ldi. Qanday kitob? O'zbek oshxonasiga oid kitob qildik. Quyoshda 365 kun deb nomlangan kitob rus va ingliz tillarida chop etildi. Rus tili Toshkentda may oyida, ingliz tili o'sha Londonda taqdim etildi. Kitobda butun bir chiroyli bir boshchilik jamoa ishtirok etdi. Suratlarni, rasmlarni eng mashhur fotograflardan biri Andrey Arakilyan, matnlari Madina Ro'zmatova, dizayner Davron Abdullayev. Bu narsani o'sha Dinara Doltayevani nashriyot uyi bilan birgalikda hamkorlikda chop etildi. Undan keyin milliy telekanal bilan birga O'zbegim deb O'zbekiston qadriyatlariga, madaniyatiga atalgan bir kitobni birgalashib qildik. Endi u yerda juda katta bir jamoa bo'lgan, bir 20 dan ortiq kishi ishtirok etgan. Kitob ustida butun boshli jarayonda 1000 dan ortiq odam ishtirok etgan, haligi tasvirga olish jarayonlarida. Hozirgi kunda o'sha oshxonaga bog'liq mavzularning atrofida o'ralashib yuribmiz-da. Kelajak rejalaringiz qanaqa? O'zbekistonga qaytib qanaqa bir katta loyihalar, bir ishlar ustida ishlayapsizmi? O'zi ushbu sohaga kirib kelishda oldimizga maqsad qo'ygan edik. Maqsadimiz shu bo'lganki, o'zbek oshxonasini ravnaqi va rivoji uchun oz bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shamiz degan bir oldimizga maqsadni qo'ygan edik va shu kunga qadar ozmi ko'pmi harakat qilib yotibmiz va bundan keyingi o'sha asosiy maqsadlarimizdan biri, misol uchun avvaliga kitob qilish yoki restoran ochish yoki bo'lsa deylik o'zbek palovini Ginnesga kiritish kabi bosqichlardan tashqari eng asosiy bosqich, eng asosiy maqsad bu qachonlardir misol uchun o'zbek pazandachilik markazi yoki bo'lmasa xalqaro pazandachilik markazi degan bir katta bir narsa loyihaga asos solish va shuni amalga oshirishni niyat qilganmiz. Bu narsa o'sha 2013-yil adashmasam Tataristonning Qozon shahrida bo'lganimizda 60-yillarda Yunis Ahmedjanov tomonidan, o'sha tatar oshpazi tomonidan asos solingan Dom tatarskiy kulinariyaga kirgan edim. Va o'sha paytda xayoldan o'tgan ediki, xuddi shunga o'xshagan, albatta bu kichkinaroq bir restoran qilganda nomini shunday nomlab qo'ygan. Hozirgi kunga kelib u restoran ham muzey o'rnida qo'llaniladi. Nega shunday bizning o'zbek oshxonasining madaniyati yoki bo'lmasam tarixi boshqa oshxonalardan kam emas. Ya'ni tarixi bor, madaniyati bor va o'sha fikr kelgan ediki, o'shanga o'xshagan bir kattaroq bir markaz qilib va o'sha markaz ostida restorani ham bo'ladi, muzeyi ham, nashriyot uyi ham, kutubxonasi ham, ilmiy tadqiqot markazi, studiyasi, xullas o'zbek oshxonasiga yoki milliy pazandachiligimizga oid har bir narsa, misol uchun hunarmandlari ham hammasi bir joyda bo'ladi. Hammasini bir joyga bir jamlab, birinchidan bu narsa o'zbek oshxonasini yangi bir darajaga olib chiqish bo'lsa, maktab ham mo'ljallaganmiz. Ikkinchidan bu O'zbekistonga kelayotgan hozir misol uchun butun rivojlangan davlatlar gastronomik turizm rivojlangan, gastrotur deydi. O'sha gastroturni rivoji uchun misol uchun bir yangi qadam, yangi bir bosqich bo'ladi degan umidimiz bor. Bu juda katta loyihaga o'xshayapti. Mablag' ham uncha ketmasa kerak. Endi anchagina bo'lsa kerak. Xudo xolasa yaxshi niyat bilan boshlayapmiz. Endi bu yog'ini yaratgandan so'rab sarmoyadorlar jalb qilinadi. Xalqimizning duosini
olgan holda harakatni boshlaymiz. Bu yog'i keyin qani vaqt ko'rsatadi, xudo xolasa. Endi bu niyat, hozircha niyat. Hozir harakatlar hech qanaqa batafsil hech qanaqa ma'lumotlar yo'q hozirgi kunda, lekin niyat va harakatlar yo maqsadlar bor. Keyingi bosqichimiz, keyingi maqsadimiz shu. Umid qilamiz, bu albatta niyatlaringizga erishasiz. Bahriddin, qiziqarli suhbat uchun katta rahmat. Aziz tomoshabinlar, shu yerda bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Vashington choyxonasining boshqa dasturlarini ham tomosha qilishni istasangiz, YouTube'dan bizni Vashington choyxonasi deb qidiring. Hozircha xayr, salomat bo'ling.